Канча болду, эй? Кызыл тоон. А? 60 сом? 60 болуптур мына. 60 сом Карабал өрүк базарында. Кабыттын өрүгү. Каягы? О! Не төлөдү? Сен чыгып келе бердиңби? Төлөп коеюн. Канча болду насыкелер? Канча болду? 105. Алдыңбы? Барыга экен. Жакшы. 105тен алдыңбы? Keyin açtım. Баягыдан бересиң да курбан. Анан кызылбы? Кызыл. Мына кызыл. 60 дедиңизби? Кайтып келди алмаш. Шунан барбы? Таза değil. Жүрчү, анан тартайык. Анасынан бирөө керек деди да. Жида көп керек деди. Ошо бул сиздики? Меники ha. Кантип сыга койдуңуз бир лабону? Бир эме матизди. Канча болду ошо? 290. 290 ha? İçinde iştekesi yok. Же барбы? Кой э. İçinde özünün şiresinden başka hiç böyle yok. 290 сом болуп тур мына. Мына. Турцияга заказ кыла тургандар бар. Турция жейт да муну негизи. Кимде өзүмү? Өзүм тартып эле коеюн. Өзүм тартсаң. Берип берейин. Bu gerek 35-40. Lan канча болду? Адыло. Hozir bir ko'ringlar. 130 сом болду. 19.100 so'm berme. 30 сом. Нарге канча болду бергек? Бергектин да деле окшойт, а? Канча болду дедиңиз? 260 мы? 260 сом болуп тур мына. Мыналар канча болду, Айшка? Сеники? Канча болду? Базар кылганы канча? 150. Братан. Кимде сиз кетти дедиңиз? Бул канча болду мынау? Ha? Абша. Канча болду мынау? 100 135 сом болду. Карасанда сыгылган өрүкү. Коюңузчу, духовка эмеспи? Жок. Духовка, духовка эмес. Саратанда ыстыктап отуруп алып сыккан экен да анан. Абша, Курту жок, курту. абша сиздики? Hı? Жок. Абша не 160тан эле берип бердиңизби? Жок. 220дан бери. Ha, 220 бердиңизби? Бияка бердиңизби? Hı? Бияка Зорго тауып бердим эгесин. эгеси күчтүү да. Şeyler olsa kilenkadan çıkarmayın. Бул канча болду бул? Акула сиздики? YouTube? YouTube. Канча болду? 180 deb aytayapti. Жок, болгонун айта бер. 160 болду. 160 qilyapmiz. 160 сом. Сен айтылышың 180 окшойт да. YouTube bo'lsa aytmayman. 160 кылып атканын айта берем. Реальный ди, туурубу? Aha. Кары соода кылды. Чмянский. Чмянный красавчиги карысы. Voy voy. Кайсына жок? 80 кылсам ham бербейт. Бул канча болду мына? Бергек. 200. Сиздики 200 болду. Мына кандай кандектериңиз? Бир эки таасы айтат да кандек ич тартпайсың деп. Мыналар 200 болушу. Болушу 200. 130 болушу. Булар 130 сом болушу. Колго тийиши. Мыначы? Бул натуральный же кичине салганбы? 120 бар. Болушу. Болушу. Немеге чыгап интернетте? Ya мыначы? 200 болду дедиңиз же деп атасыз? 220 болушу дейт. Абрикос. Бул компоттор канча болду? Kompot demi shu Кызыл. О, кызылга окшоп турат. Мутный. Канча болду, майли айта бериң. Базар кылганы. o'zingiz turavering, bizni bunday sizga emak qilmaylik. Сурап көрчү. Жок. Мен видеого тартайын. Негизи 15 сомдон болобу, болбойбу негизи да? Yo'q, yo'q. Qancha qildi bozor qilganini ayting. Bozor shu 22-20 qildi da. Ha. Zo'r bo'lgan ekan, Ha, 22. Qizil emas, qizil ekanda, negizi qizil dog'iga kiradida, kichinasi talg'an ekan. O'zi o'zi kompot jasab 25 dan berib o'tasiz. Ha, unda yaxshi bo'lib tur, 22 qoldi. Bular qancha oldi? Sherbetlar qancha oldi? Sizniki? Yo'q, videoga tortib qo'ying. Bo'g'on bosi. 20 qildi, 20dan oshmadi. Oshmadi mı? Bishkekka juk salom deganlar bo'lsa, mana do'stim tayyor. Qanday do'st? Reklama qilib qo'yamiz do'st. Ha, Bishkekka juk salom deganda, sen nomeringni reklama qilib sen qilaver. Bishkek batgan mana. Har doim mana. Qancha 10 tonna olasizmi? 10 tonna KAMAZ tayyor. Sen menga o'zi pul to'lashing kerak qo'y, men bekor tortaman do'st. Chindan. 115 bo'ldi. Qancha oldi? 115 bo'ldi. Bu ne? Babayı mı sen? Xurmayı. Eski xurmayı. 115. Zo'r bo'lib tur, oqsoqol. Aydang tez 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 tez. Qiziqqoniga. Bozor ham bitib qoldi. Ценасын билип алгандан ошондо токтотуп коем дагы, асты сени ала берет анашын. Mana qancha oldi aka? Ошол эле. Qancha oldi bu? Оны нарк коюп эле. Ha, bu bo'ldi ekan. Ого, нарк коюп бериле. Aka, qantib qo'yayin bu narxi? O'zi narxi bu. Шетте аралашып жүрөсүң. Ha, 20-30 so'm bo'lsa beraversangiz yaxshi эле, sebebi qoralarga ketib qoladi. Нарк коюп берсеңер, чогуу каратып элден чыгып кетпейби. Ha, to'g'ri aytasiz. Yaxshi barga yo'q. To'lab. Qandayingiz qancha? 200. Naturalniy? Qanday naturalniy? 200. Zo'r. Buna qancha bo'ldi? Bu 100 so'm qo'shib olaverib, qo'shib beraver. Baydiroq ekanda, xurmo emas-da bu. Buni qancha qildingiz? 100 so'mga oldim. Yo'q, 100 ga oldi, 10 so'm o't alayin keyin. Mana 90 ga, Oh, shunday qo'yma, 100 ga olaverin. Manalarchi, mana nachinka nimalari? Qancha berasiz? Yo'q, men videoga tortib qo'yin. 30 so'm. 30 so'm bo'ldi. so'm olaverin. Manalar 30 bo'lib turdi. Hacı, qo'ying shuni, shu qo'shib olaverin. 30, jo'nli 30 so'm. Yo'q, non qo'ysam, men bu mayda bu. 220 oldi deysiz. 220 oldu. Kavutun birga ekan. Kavutum бар геги бар. Курук сайдыкы. Abuşon. Курук сай, курук сай. Ha, quruqsay. Quruqsaydiki butun g'o bargamiz. Bargaklar butun ekanda. Butun shundoq o'xshaydi o'zi bargak. Buni juva turgan odam ham bor-ku. Juva turgan odam qolibdi buni. Rossiya nimalarga yaxshi-da. Ichida nemasi bor ekanda, shirasi. 300 so'm dedim. 300 so'm. Kami var dedim. Bundan ko'pmi? Yo'q, shunday qoldi. Chiqadi. Qancha? 220 qildi dedimi? 220. Ertang payshanba kuni obedgacha shokili. Uni mashinasini menga ber deb gench ekan. 160 bo'libdi. 160 so'm bo'libdir mana. Buning kilo qancha arashdi? 24. 24. 24 aprel Qorovul bozorida. Shunday. 160 so'm bo'libdir bargak. Yaxshi bo'libdir biroq.